bak ya, Kerim bir bak. Gap bak, gap. Top geldi bu ton gelene. Kılıç uzlar işlerini. Hadi hadi bir minut. Maslahat beni ondan ko'ra ular o'zining ishini qilaveradi. Mana uylangansiz o'ke. Uylansam ekan dotin, yaxshi ko'rgan qizim bor. Qachongacha yuraman? Bo'ydoq bo'lib. Qarang, kiyimlari yap yangi. Kir bo'lib ketgan kiyimlar. Ha, nima demoqchisan? Yet, nima demoqchisan? Yo'q, foydami, zararmi deyapman deyo, aka. Uylansam qo'yanishmi? Maslahat beraymi? Uylanma. Ana, nima uylan? Bir zarar. Nima degan? Nima? Mana birinchidan mana sochlar to'kiladi. Qara. Ana, ikkinchidan asab ketadi. Ukam shunaqa asabiylashib, birga nerv o'ylab olib qaynab ketadi. Qonlarim qaynab ketadi. Uylanma. Undan ko'ra maza qilib yurgani yaxshi. Ana, tushundingmi? Ey, men nima deb edim sizlarga? Tushundingiz? Voy, shuna degan. Ma qo'shni mahalla, ha? Ajonim. Voy. Hozir bir minutda. Shuhrat ekan, jonim dedimi? Ey, kiyimlarga kiyimlaringni ham biludim. O'zi kiyimlaringni ham biludim. Kalib o'shim kiyganidan biludim. Nima uchun to'g'ri? Bir o'ylamalaring. Uylangandan keyin chuqur. Mana shunaqa Abbos, Shuhrat, Nodir, Anvar deb sahnat qiladigan bo'lib qolasan qizlarni sevib. Shuning uchun ajonim. Ko'rishamiz bir yer. Shu bola ham bir yaxshi bola. Aka nima qilar? Mashrab aka nima qilar aka? Sevadimi yo'qmi shuni sinab ko'ring. Yoshingiz nechida aka? Yoshingiz 30 ga chiqib uylanmagansiz, to'g'rimi? Birorta qiz bilan gaplashganmisiz? Yo'q. Qo'lini ushlaganmisiz? Qo'pollashtirardingiz. Siz tengilar aka, bolasini qo'ynida o'ynab o'tiribsiz. Siz qo'lingizda barg o'ynab o'tiribsiz. Aka, bering men yo'lga. Boring. Sattor aka, men bolani sal tarbiyalang. Sattor aka, o'zim suv qilish o'rnida. Sizning bazgina. Men o'ynasam bo'ladi mana. Endi nima qilaman? Yo'q, ha, tinchlik san izlab yuraman. Endi yig'dingsan, tinchlikmi? Tinchlikmi? Oke, qo'shni mahalladagi Nigora. Nigora, yaxshi ko'rgan qizim. Voy! Erga tegyapti, oke, boshqasiga. Erga tegyapman, biror narsa bo'lib qoldim deyapman, Nigoraga. Ey, shu uchun yig'laysan, ey, yigit bo'lmaysan, har narsa bo'ldi, yo'q. Qiz bo'l uchun ham yig'layman, borib tur shunda, men ham boshqasiga. Onnasi o'pmagan, uylanaman deb shunday qarasang. Jonim, o'z bor kuyib tamom bo'lar qo'yi. Oke, siz unga nimalar qilganimni bilmaysiz-da, nimalar qilganimni bilmaysiz. Nima qilgansan? Latta nima qilgansan? Unga tug'ilgan kunida 98 ming katta o'yinchoq patirga qildim. Ula, uing. Pul uchun kuyinyapsan, men satqay odam ketsam pulni o'sha pul bori topla, men beraman o'sha pul senga. 100 ming beraman, 98 ming, 2 ming qo'ysangiz 100 ming. Oka, usizdan u pulni sizdan olganman. 100 mingni sizdan olganman. 98 ming o'yinchoq oldim, 2 ming yo'l kira qilib olganman. E? E? Latta tirningdan bir qo'g'irchoq topki. E? To'xta, birgalasib olib kelamiz. Ey, Ruslan, do'stim. Ey, buni qara, bu o'tlarni qara, ey. Ey, qo'y bo'lsang bo'lar ekan, ey, qo'y. Qo'yardi. Qo'y? Ha. Mash kallangni o'zi qo'ydi sana bor-ku. Bu miyani ishlab ko'rmaysan-da. Yaxshilar o'ylab kuch yutib qo'y boqib o'ladim, ha? Ey, o'zichi maktabda ham ikkichiydi. Ey, Sattor aka bor-ku, o'sha bilan o'qiding, ha? G'ulom aka, u bilan o'qiding. Oxiri men bilan bitirding sen maktabni, bor-ku. Bir kallangni ishlab ko'rsang bo'ladi. Mash holatingga o'tib ketasan sen. Ey, ha, yuzimga solaverib ikkichi o'qigandi, lekin aqlim yetyapti qo'y boqishga. Yo, aqlsiz, befarosat bitta qo'y boqib bo'lmaydi. Shunda chiroyli joyda qo'y boqib bo'lar ekan. Bitta mana mol boqsa bo'ladi. Qara, mazza bo'lsinik. Odam unaqa emas-da, aka. E, ukam, ukam, qaraysan, qaraysan. Bir devor qo'shnimiz, tanib o'tib ketishingiz kerak. Mana xursandchiligimdan. Ayo, e? Oh, nima xursand, e'tibor bermadim, ko'rkam. Nimaga xursand? Biz ham xursand bo'laylik, aka. Nima? Etingmi? Eting, aka. Oltita qizim bor, bilasanmi? Ha, bilaman. Shirin-shirin qissalar. Havasim keladi.
7-chisi o'g'il bo'ldim. Biroz 7-chisi o'g'il bo'ldim. Ha, tabrik. Ha, o'g'il. O'g'il, o'g'il. O'g'il. Mujik, mujik. Yurar ekan-da. Ha. Kim yo'q shu yerda? Chiroyli sizga kinoim yo'q shu yerda. Ana ukam, bilasanmi? Ha. Xursand bo'lib ketganimizdan ana. Ana yuziga qarashingizdan chiqdi o'ylaydi. Ey, sabiklarimiz o'g'il o'g'il. Tabrik yo'q. O'g'il. Anaqa. Yakshanba kuni vaqting bormi? Ha, ha. Vaqting bormi? Bor. Ha, dushanba kuni oshxona mavotkin bo'pti. Ha, oshxona hozir qilsa bo'lmaydimi? Qonim och. Bersin.